Сварщик larda ham eplab bo'lmayapti. Ikkita temirni bir-biriga ulasa, pul paydo bo'lyapti. Aka, oyiga qancha topasiz desangiz, ha, qora qozon qaynab turibdi deyishadi-yu, lekin hamma pul shularda. Ular bilintirmaydi ekanda. Ishga Jigulida kelishadi, uyda kamida Cobalt turar ekan. Ba'zi bir bolalar qora очки ni qizlarga yoqqani taqishsa, сварщик lar oila boqqani taqishadi. Eng muhimi, halol ishlab soqqani qilishyapti. O'zimiz yurtimizda, musofir yurtlarda mehnat qilishyapti. Ammo temirni qo'lga o'rgatib olibsizlar. Oddiy metalldan panjara, tom, nimada soqqa bo'lsa qilyapsizlar. Agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bitta akani nomerini, profilini qoldiraman, bemalol murojaat qilaverasizlar. Сварщик akalar, soqqani uringlar.